Assalomu alaykum. YouTube tomoshabinlari, bizni kanalimizga xush kelibsiz. Mana biz hozir dekor patolog boshlaganmiz. Ozgina ma'lumot berib o'tmoqchiman. Mana ko'rib turganingizdek, hovuzli bo'lgan. Yo'lagi mebel rang, o'rta oq sara rang aralashgan. Xonamiz 4,5 ga 390 temoxotlar qo'yib ketilgan. Mana esa koridor, yo'lagimiz, mana hammom. Endi managa hozir yo'lak o'tda chekkasida, ya'ni qora rang olib kelganman kecha. O'tda oq bo'ladi. Xudo xohlasa bitgandan keyin yana bir rolik qilib tashlayman. Kecha qora bilan mebel rangi mana 4 metrlik. Mana yo'lakka bo'ladi. Bu ham yo'lakka bitgandek o'tda oq bo'ladi. Mana shu 4 metrlik 26 ming so'mdan oldim. Ya'ni shu 1 kvadrat chiqadi. Bizi kanalimizdan yiroqlashmang. Xudo xohlasa bitganini sizlarga video rolik qilib tashlayman. Reka 3 ga 2 3600 so'mdan oldim metrini. Endi narigi xonani ham qilyap turgan sizlarga video rolik qilib tashlayman. Kanalimizdan yiroqlashmang. Bizni kanalimizda Xudo xohlasa yaxshi videolar qo'yib boraman. Xayr, sog' bo'linglar, omon bo'linglar do'stlar.